Pepsi marketimiz, orientirimiz Пускай. Пускай svetoforni oldida ochilgan, hamma narsamiz mana arzon. Ishlarimiz 10 ming, hamma narsamiz arzon narxlarda. Meni aytib ketlaringiz bo'lmaydigan supermarketimiz ochilgan, kelingizlar. Qo'yishga ham, tushib savdo qilishga ham qulay. Mahsulot bo'lsa, piyoz deysizmi, kartoshka deysizmi, o'zi mini market maydagina, lekin ichi to'la mahsulot, dahshat. Hamma uy sharoitiga nima kerak bo'lsa, hamma narsa shu yerda bor. Kelingizlar, Pepsi Market, orientirimiz Ko'zgaye. Mana bizning kirgandan chap tomonda savdo. Yetmay qolsa, mayda nonimiz bor. Hamma qaytimizga mahsulotlarni bitta narsaga javob beramiz. Kelingizlar. Men aytib kelasiz, qulay narxlarda beramiz.